Lendonning yerda cho'zilib yotgan rohibga tikilganini ko'rib tushuntirib o'tdi. Uning bog'ichi bor ekan. Nima? O'z-o'zini azoblash bog'ichi soniga bog'langan edi. Men yaxshilab mo'ljalga oldim. Siz buni qayerdan bildingiz? Axir nasroniylikni bir necha o'n yilliklar davomida o'rganib kelaman, dedi Tibing kulimsiragancha. Kiyimining yengiga qarang, yurakchasi bor. Demakki, Deya asaridan bu nusxa. Qiziq. Deya asari nima sababdan Gralni qidirib qoldi ekan? Lendon haliyam o'zini yaxshi his qilmayotgan edi. Shuning uchun bu savolga javob bermadi. Robert, bu nima? Safi qo'lida kichkinagina atirgulni ushlab olgandi. Qutichay qopqog'idagi yozuvni berkitib turgan ekan. Menimcha, o'sha yozuv kripteksni ochishimizga yordam beradi. Shu mahal sirenalarning chinqirgani eshitildi. Politsiya mashinalari uy tomon kelayotgan edi. Do'stlarim, zudlik bilan biror qaror qabul qilishimiz kerakka o'xshaydi. Qancha tez bo'lsa, shuncha yaxshi. 66-bob. Kolli va uning yigitlari eshikni buzib, ser Lyu Tibing saroyiga otilib kirishdi. Va shu zahotiyoq birinchi qavatdagi xonalarni tekshirishga tushib ketishdi. Mehmonxona shiftida o'q, polda esa qon izi topildi. Skotch o'rami yana allaqanday tishli bog'ich ham. Tirik jondan esa asar yo'q. Leytenant odamlarning yarmini endigina yerto'laga yubormoqchi bo'lib turgan ediki, tepadan ovoz eshitildi. Ular bu yoqda ekan. Hamma zinaga yopirilib, ikkinchi qavatga chiqdi. Nimqorong'u yo'lak oxiridagi xonadan ovozlar eshitilayotgan edi. Agentlar o'sha tomonga oshiqdilar. Ular xonaga yaqinlashganlarida eshigi katta ochiqligini ko'rishdi. Ichkarida nimadir gurullardi. Kolli agentlarga tayyor turishlarini qo'li bilan ishora qildi. O'zi esa eshikka yaqinlashib, xona devorini paypaslab chiroqni yoqdi. Va barchalari to'ponchalarini o'qtalgancha bostirib kirishdi. Baqir-chaqir qilayotgan Kolli birdaniga jimib qoldi. Chunki xonada zog ko'rinmasdi. O'ng devordagi selektor qutisidan mashina ovozi kelayotgan edi. Kolli qutiga yaqinlashdi va har bir tugmacha ostidagi yozuvlarni o'qib chiqdi. Kabinet, oshxona, kir yuvish xonasi, yerto'la. Jin ursin. Motor tovushi qayerdan kelyapti? Xo'jayin yotoqxonasi, solyariy, ombor, kutubxona. Ombor. Atiga bir necha soniyadan so'ng Kolli birinchi qavatda orqa eshik tomon yugurib ketardi. Yonidagi hamrohi bilan maysazorni kesib o'tdi va xalloslagancha eski omborga yetib keldi. Hali kirmaslardan mashinaning uzoqlashayotgan tovushi eshitildi. Qo'llarida to'ponchalarini ko'targancha eshikni tepib ochishdi va Kolli chiroqni yoqdi. Bu yer ko'proq ustaxonaga o'xshab ketardi. O'ng tomonda gazon o'rgichilar, bog'da ishlatiladigan asbob-anjomlar, qutilar va qoplar sochilib yotardi. Devordagi selektorning bir tugmasi bosilgan, uning ostida mehmonxona 11 degan yozuv bor edi. Kolli g'azabdan ko'karib ketdi. Ular bizni shu bilan aldab ketishibdi-da. Shunga qaramay tintuvni davom ettirish kerak. Chap tomon sayizxona ekan. Lekin otlarning o'rnida temir tulporlar tizilib turibdi. Qora Ferrari, kumushrang Rolls-Royce, Aston Martin'ning antikvar modeli, salobatli Porsche 355. Oxirgi garajda mashina yo'q edi. Kolli o'sha joyga yugurib bordi va polda moy dog'larni ko'rdi. Axir ular saroy hududidan chiqib ketishlari mumkin emas. Darvozalar patrul mashinalari bilan to'sib qo'yilgan-ku. Ser, agent garajning oxirgi qatoriga ishora qildi. Omborning dalaga chiqiladigan orqa eshigi ochiq edi.
tong yorishib kelayotgandi. Harchand urinmasin, Kolli uzoqdagi o'rmondan boshqa hech narsani ilg'ay olmadi. Bilch-bilch loy dalani kesib o'tib, o'rmongacha yetib olish amri mahol. Shu tomonga odam yuboring, buyruq berdi. Ular shu o'rtada loyga botib qolishgandir. Serhasham mashinalar bunaqangi yo'llarga mo'ljallanmagan. Ser, mana bunga qarang. Agent ilgichlarga osilgan mashina kalitlariga ishora qildi. Daimler, Rolls-Royce, Aston Martin, Porsche. Oxirgi yilgich esa bo'sh edi. Kolli mashina markasini o'qidi-yu, ishlar yana chappasiga ketganini tushundi. 67-bob. Langdon Range Rover ruliga o'tirmaganidan xursand edi. Remy boshqarayotgan og'ir jip daladan o'tib o'rmon tomon yo'l oldi. E'tiborni tortmasligi uchun mashina chiroqlari o'rniga oy nuridan foydalanishga qaror qilishdi. Ular Villet qarorgohidan tobora uzoqlashib borishardi. Old o'rindiqda o'tirgan Robert qo'lidagi qutichani mahkam ushlab olgandi. U orqaga, Tibing va Safi tomonga o'girildi. Boshqalay, Robert, mehribonlik bilan so'radi Safi. Rahmat, ancha yaxshi. Aslida boshi shunchalik qattiq og'irdiki, ingrab yuborishdan o'zini arang tiyib o'tirgandi. Tibing yelkasi osha rohibga qarab qo'ydi. Uning qo'l oyog'ini bog'lab yukxonaga yotqizib qo'yishgandi. Bilasizmi, Robert, bugungi tashrifingizdan g'oyat mamnun bo'ldim. Istehzoli kulda qariya. Sizni bu ishga aralashtirganimdan xijolatdaman, Lyu. Qo'ysangiz-chi, men tarixcha ham xafa emasman. Bunday sarguzashtga duch kelishni uzoq kutdim. O'nqir-chunqirlardan o'tib, o'rmon ichkarisiga ancha kirib borishgachgina Remy jipning tumanga qarshi chiroqlarini yoqdi. Xartugul yo'lni endi bemalol ko'rsa bo'ladi. Qayoqqa boramiz? So'radi Safi. O'rmon ichidan 3 kilometrcha yurib, keyin shimolga burilamiz, javob berdi Tibing. Agar botqoqqa botib ketmasak va singan daraxtlar uchramasa, eson-omon 5-chi katta yo'lga chiqib olamiz. Shu payt yukxonadan ingragan tovush eshitildi. Rohib o'ziga kelgan arqonlarni yechishga urinib, qattiq tipirchilardi. Tibing orqasiga o'g'irlab, haligina chaqirilmagan mehmondan tortib olgan to'ponchani uning o'ziga o'qtaldi. Ser, nimadan buncha norozisiz? Tushunmayapman. Uyimga bostirib kirganingiz kamdek, do'stimni o'ldirib qo'yishingizga bir baxya qoldi. Sizni itta yotib, jasadingizni o'rmonga tashlab ketishga to'la haqliman menimcha. Rohib jimib qoldi. Uni o'zimiz bilan olishimiz kerakligiga ishonchingiz komilmi, Lyu? So'radi Langdon. Albatta. Axir sizni qotillikda gumon qilishyapti. Bu nusxa esa ozodlikka yo'llamangiz bo'ladi. Politsiya sizni qo'lga olishga qattiq ahd qilgan ko'rinadi. Mening uyimgacha kelishibdi-ya. Zirhli mashinaga uzatgich o'rnatilgan bo'lsa kerak, dedi Safi. Endi buning ahamiyati yo'q. Politsiya zingiziga tushganiga ham unchalik ajablanmayapman. Eng hayron qoldirgani, mana bu rohibning sizlarni uyimgacha qanday kuzatib kelgani. Balki politsiyada yoki Tyurix depozitar bankida uning odami bo'lishi mumkin. Uning ortida kim turishi aniqlanmagunga qadar ikkovingizning hayotingiz xavf ostida. Menimcha, bu maxluq muhim bir sirni biladi. Xo'jayini hozir asabiylashib o'tirgan bo'lsa ajabmas. Remy tezlikni oshira boshladi. Jip ko'lmakdan sharoblab o'tib, kichkinagina tepalikdan oshdi va yana nishablikka chiqdi. Robert, marhamat qilib menga telefonni uzatib yuborsangiz. Robert asbob-anjomlar taxtasiga mahkamlangan telefonni unga olib berdi. Tibing kimgadir qo'ng'iroq qildi. Hech kim javob bera vermadi chog'i, anchagina kutib qoldi. Richard, uyg'otib yubordimmi? Ha, albatta uyg'otib yubordim.
Tag'in ahmoqona savol ham beraman. Kechir. Menda muammo chiqib qoldi. Shu desang, mazam bo'lmayapti. Davolanishim uchun orolga borishim kerak. Remi bilan. Hoziroq. Oldindan ogohlantirmaganim uchun xafa bo'lmaysan. Elizabetni 20 daqiqa ichida tayyorlay olasanmi? Bilaman. Lekin harakat qilgan. Bo'pti. Hozircha xayr. Tez orada uchrashamiz. Elizabet deganingiz nimasi? So'radi Safi. Mening samolyotim. Katta pulga sotib olganman. Langdon unga savolomiz qaradi. Nima qilibdi? Hozir ikkovingiz ham Fransiyada qololmaysizlar. Chunki sizlarni politsiya quvlayapti. London esa xavfsiz joy. Bu yerga nisbatan Britaniyada mening dastim uzunroq. Qolaversa, Graal ham Buyuk Britaniyada yashirilgan deb hisoblanadi. Agar kriptexni ochsak, ishonchim komilki, uning ichidan xaritani topamiz. Bizga yordam berish bilan birga o'zingizni katta xavf ostiga qo'yyapsiz, dedi Safi. Bu harakatingiz sizni fransuz politsiyasiga qarshi qilib qo'yadi. Tipping qo'l siltadi. Fransiyaga endi qaytib kelmayman. Bu yerga poydevor toshini izlash uchun kelgandim. Mana u, topildi. Safi ishonqiramaygina so'radi. Aeroportning xavfsizlik xizmatidan qanday qilib o'tamiz? Tipping istehzoli kuldi. Men har doim shu yaqin o'rtadagi Le Bourget'dan uchaman. U kichkina aeroport. Odatda shifokorga ko'rinish uchun har ikki haftada bir marta Londonga boraman. Buning uchun aeroportga albatta mo'maygina pul to'layman. Havoga ko'tarilishimiz bilan AQShning Londondagi elchixonasiga qo'ng'iroq qilasizmi, yo'qmi? Endi buni o'zingiz hal qilasiz. Langdon elchixona bilan bog'langisi kelmayotgan edi. U poydevor tosh haqida, qutichadagi sirli yozuv va bu yozuv ularni Graalga olib boradimi, yo'qmi, shuni o'ylar edi. Ser, so'radi Remi. Siz rostdan ham Angliyaga butunlay qaytib ketmoqchimisiz? Tashvish tortma, Remi, javob qaytardi Tibi. Qirolicha hazrati oliyalari panohiga qaytib borishim bir umr sosiska va bemaza kartoshka pyuresi bilan ovqatlanishimni bildirmaydi. Umid qilamanki, sen ham men bilan birga bo'lasan. Men Devonshirda zo'r villa sotib olaman. Sening narsalaringni esa dengiz orqali keltirtiramiz. Sarguzasht, Remi. Bu haqiqiy sarguzashtku axir. Langdon o'zini tabassum qilishdan tiya olmadi. Tibing Britaniyaga qaytish haqida shunchalar zavq-shavq bilan gapirardiki, uning shodmonligi va ishtiyoqiga qoyil qoldi. Langdon tumanga qarshi chiroqlarning sarg'ish nuri daraxtlarni qanday yoritib o'tayotganini anchagacha kuzatib bordi. Keyin esa shohshabalar tinimsiz urilayotgan yon ko'zguda Safining aksini ko'rib qoldi. U orqa o'rindiqda xayollarga cho'mgancha o'tirardi. Bugun juda ko'p tashvishlarni boshidan kechirishgan bo'lsa-da, taqdir uni shunday ajoyib inson bilan uchrashtirganidan Langdon minnatdor edi. Safi professorning nigohlarini sezdi shekilli, oldinga egilib qo'lini uning yelkasiga qo'ydi. Tuzukmisiz, Robert? Rahmat, avvalgidan ancha yaxshi. Range Rover har silkinganida yukxonada yotgan Silasning jon-joni zirqirab ketayotgan edi. Yaxshiyamki, sonidagi belbog'ni yechib qo'yishgani. Aks holda og'riqlarga chidab bo'lmasdi. U yo'tala boshladi. Nafas qaytib qolyapti shekilli, dedi Remi. Tibing orqaga o'g'irlab, unga qovog'ini solganicha qarab qo'ydi. Baxting bor ekan. Senga o'xshagan ablahlardan farqli ravishda biz britaniyaliklarning ko'nglimiz ancha yumshoq. U rohibning og'ziga yopishtirilgan skotchni olib tashladi. Kimga xizmat qilasan? Do'qurdi Tibing. Parvardigorga. Bilamiz, sen Deya asaridansan. Hech narsani bilmayman. Hech narsani aytmayman. Deya asari nima uchun poydevor toshini qidiryapti?
Сайлас бу саволга асло жавоб бермоқчи эмасди. Пойдевор тоши Гралнинг калити. Гралнинг ўзи эса эътиқодни ҳимоялаш учун калитдир. У епископ ва устознинг ишончини оқлай олмаганидан қаттиқ истиробда эди. Улар билан боғланиш, воқеалар қанчалик ёмон тус олганлигини айтиб беришнинг ҳеч имкони йўқ. Сайлас дуо ўқий бошлади. Tanasidagi og'riqlar unga go'yoki kuch bag'ishlayotgandek edi. Mo'jiza. Ey rahimdil Xudoyim, menga mo'jiza kerak. Bir necha soatdan keyin qanday mo'jiza yuz berishidan Silas bexabar edi. Robert, nima bo'ldi? Nimalarni o'ylayapsiz? Langdonning lablari qattiq qimtilgan, yuragi esa guppillab urayotgandi. Menga uyali telefoningiz kerak, Safi. Hozirmi? Menimcha, nimalarnidir tushundim. Nimani? Bir daqiqadan so'ng aytaman. Menga telefon kerak. Fash, telefon qo'ng'iroqlarimizni tekshirayotgan bo'lishi mumkin. Kamroq gaplashishga harakat qiling. Bir daqiqadan ortiq emas. Safi telefonni uzatdi. AQShga qanday deraman? Qo'shimcha haq to'lab operator orqali ulanishga to'g'ri keladi. Langdon nolni terdi. Yana bir necha soniyalardan so'ng uni tuni bilan qiynagan savoliga javob olishini bilar edi. 68-bob. Nyu-Yorklik muhayrir Jonas Faulkman endigina uxlash uchun yotgandi. Shu payt to'satdan telefon jiringlab qoldi. Shu bemahalda ya g'ijindi va go'shakni ko'tardi. Siz Robert Langdon qilayotgan shaharlararo qo'ng'iroq uchun haq to'lashga tayyormisiz? O'zini yo'qotib qo'ygan Faulkman tungi chiroqni yoqdi. Ha, albatta. Go'shakda shiqqillash eshitildi. Jonas, Robert, meni uyg'otganing yetmagandek, yana to'lashga ham majbur qilyapsanmi? Xudo haqqi, kechir, dedi Langdon. Qisqa gapiraman. Ishon, bu juda muhim. Senga bergan qo'lyozmamni, Robert, bilaman. Senga uni shu haftada tuzatishlar bilan jo'natib yuborishim kerak edi. Lekin ishlarim ko'payib ketdi. Dushanba kuni qo'lyozmangni aniq qo'lingga olasan, so'z beraman. Yo'q, gap unda emas. Reklama uchun tayyorlangan nusxani mening ruxsatimsiz birorta joyga jo'natganmisan, shuni bilmoqchiman. Faulkman javob berishga ikkilanib qoldi. Langdonning oxirgi qo'lyozmasi ma'budaga sajda qilish sohasidagi tadqiqot bo'lib, Maria Magdalena haqidagi bir nechta bo'limlarni o'z ichiga olgandi. Bu kitob eng kamida tushunmovchilik uyg'otishi mumkin. Garchi boshidan oxirgacha hujjatlar bilan mustahkamlangan bo'lsa-da, Faulkman uni taniqli tarixchi va san'atshunoslarning taqvizlarisiz chiqarmoqchi emasdi. Jonas, sen qo'lyozma nusxalarini tarqatganmisan yoki yo'qmi? Oraga jimlik cho'kdi. Muhayrir o'zini oqlash uchun nima deyish kerakligini o'ylardi. Aytchi, bitta nusxani Parijdagi Louvre muzeyi noziri Jacques Sonnierga jo'natganmisan? Xo'sh, nima qildi shunga? Axir qo'lyozmangda u yiqqan eksponatlar tilga olinadi. Uning kitoblari bibliografik ro'yxatga kiritilgan. Sonnier allaqanday havaskor emas, ko'zga ko'ringan olim axir. Tushunsang-chi, bu narsa kitobni boshqa davlatlarda ham sotishga yordam beradi. Xo'sh, unga qachon jo'natganding? Bir oycha oldin. Unga yozgan xatimda sen yaqinda Parijda bo'lishingni eslatib o'tdim. Ikkovlaring uchrashib, kitob haqida, sohalaringiz haqida suhbatlashishni taklif qildim. U senga qo'ng'iroq qilmadimi? Faulkman ko'zlarini ishqadi. Aytgancha, axir shu haftaning boshida Parijda bo'lishing kerak-ku, to'g'rimi? Men Parijdaman. Faulkman yotog'iga o'tirib qoldi. Nima? Hali sen mening hisobimdan Parijdan qo'ng'iroq qilyapsanmi? Gonorarimdan ushlab qolarsan, Jonas. Sen Sonnierdan qanaqadir javob oldingmi? Qo'lyozmam unga yoqibdimi? Bilmadim. Undan hech narsa olganim yo'q. Yaxshi.
Майли, қолганни кейин тушунтириб бераман. Роберт, алло, эшсангчи? Лэнгдон телефонни ўчириб қўйган эди. Эх, бу муалифлар, ўйлади Джонас. Ҳатто уларнинг энг ақллиси ҳам ҳақиқий телба бўлади-я. Демак, сиз махфий жамият ҳақида китоб ёзган экансиз, деди суҳбатга гувоҳ бўлган Сибин. Муҳаррирингиз эса қўлёзма нусхасини худди шундай жамият аъзосига юборибди. Тўғрими? Ҳа, шунақа бўлиб чиқяпти. Менимча, жуда кўнгилсиз тасодиф. Йўқ, гап тасодифда эмас, ўйлади Лэнгдон. Жак Сонерning ma'budaga sajda qilish haqidagi kitobga yozgan ijobiy taqrizi nafaqat tijoriy muvaffaqiyatni, balki reklamaga Sion prioritetidek tashkilot ham aralashganini bildiradi. Fashga baribir yolg'on gapiribsiz-da, dedi Safi. Nimani nazarda tutyapsiz? Siz unga bobom bilan hech qachon yozishmaganman degandingiz. To'g'ri-da? Qo'lyozma nusxasini men emas, muharririm jo'natgan-ku. Yaxshilab o'ylab ko'ring, Robert. Agar kapitan Fash muharrir jo'natgan konvertni topolmasa, buni albatta sizdan ko'radi. Eng yomoni, qo'lyozmani shaxsan bobomning qo'liga topshirgansiz deb o'ylashi mumkin. Va nihoyat Range Rover Le Bourget aerodromida paydo bo'ldi. Реми машинаны учиш чизығы охырдаге кичик ангар йонге хайда борды. Ангардан мош рэнгли гыжымлэнген комбинзон кий болген, сошлары тузып кеткен бір киши сакрап чықты. Ва саломлашкенде уларге қарытта қол сілі китіп, улкен темір ешкіні ашты. Ичкерді оппоқ реактив самолет тұрарды. Лэнгдон самолеттан көз узолмай қолды. Elizabet deganingiz shumi hali? Tibing kuldi. Ha, uchishini ko'rasiz hali. Kamizonli kishi mashina chirog'iga ro'baro bo'lgani uchun ko'zlarini qisib kelardi. Deyarli hammasi tayyor, ser, dedi u. Ushlanib qolganim uchun uzr, ammo uchishga kutilmagan paytda buyurtma berdingiz. Shuning uchun jipdan bir necha kishi tushib kelayotganini ko'rib, u jimib qoldi. Savol nazari bilan Robertga, Safiga, Tibinga birma-bir qarab chiqdi. "Bular mening yordamchilarim", dedi Tibing. "Londonda zarur ishimiz bor. Shuning uchun vaqtni bekor ketkazmaylik. Zudlik bilan uchishga tayyorgarlik ko'ring." U shu so'zlar bilan mashinadan to'pponcha chiqarib Лэнгдонга uzatdi. Qurolni ko'rgan uchuvchi bir cho'chib tushdi. "Ser, kechirasiz, ammo diplomatik imtiyozlar faqat sizga va xizmatkoringizga tegishli. Men bortga boshqa odam ololmayman." "Richard", mehribonlik bilan tabassum qildi Tibing. "2000 funt sterling va mana bu o'qlangan to'pponcha samolyotga do'stlarimni ham olishing kerakligini bildiradi." U jip tomon ishora qildi. "Mashina yukxonasida yana bir kishi bor. U ham esdan chiqmasin. Kamroq savol berib, tezroq qimirlasang yaxshi bo'lardi." 69-bob. Garrett firmasining ikkita turboreaktiv dvigatellari kuchli ovoz va katta kuch bilan Hacker 731 samolyotini osmonga tobora ko'tarib borardi. "O'z vatanimdan qochib ketyapman", xursindi Safi. Shu paytgacha Fash bilan o'rtalaridagi sichqon mushuk o'yinini oqlash mumkin deb hisoblardi. "Men aybsiz odamni himoya qilish, bobomning vasiyatini bajarishga harakat qildim, xolos. Endi esa hech qanday bahonaga o'rin yo'q. U hujjatlarsiz, politsiya qotillikda gumon qilayotgan olim va garovga olingan rohib bilan Fransiyadan uchib ketyapti. Poydevor toshi bilan shug'ullanishga kirishdan oldin ayrim narsalarni aniqlab olmoqchi edim", so'z qotdi Tibing. "Do'stlar,
Gralni izlash uchun ko'p yillarni o'tkazgan inson sifatida ogohlantirib qo'yishim lozim. Sizlar ortga qaytib bo'lmaydigan yo'lga qadam bosyapsizlar. Bu yo'l xavf-xatarlarga to'ladir. U Safiga o'girildi. Nebiyo xonim, bobongiz poydevor toshini sizga Gral sirini saqlab qolasiz degan umidni topshirgan. To'g'rimi? Ha. Tushunishimcha, bu yo'lni oxirigacha bosib o'tishni o'z burchingiz deb hisoblaysiz. Safi bosh irg'adi. U yana boshqa omil haqida o'ylardi. Oilam haqidagi sir. Langdon poydevor toshi uning o'tmishiga daxldor emasligini bir necha bor ta'kidladi. Lekin bobosi o'z qo'llari bilan yasagan kriptik yolg'izlikda kechgan yillari evaziga tovon bo'lishini Safi qalban his qilardi. U oilasi taqdiri bilan bog'liq sir tezroq ochilishiga juda intiq. Bugun bobongiz va uning uch noibi halok bo'lishdi. Davom etdi Tibing. Ular poydevor toshini cherkovga berishdan ko'ra o'limni afzal bilishdi. Bugun bebaho xazina deya asari qo'liga o'tib ketishiga bir baqiya qoldi. Sizga 2000 yil davomida yonib kelayotgan va o'chib qolishi aslo mumkin bo'lmagan mash'ala topshirilgan. U atirgul o'yib ishlangan qutichaga qarab oldi. Ayonki, bu haqida sizdan hech kim so'ragani yo'q. Topshirildi va salom. Sizni bunday katta mas'uliyatni zimmangizga olishga tayyor bo'lishingiz yoxud kimningdir yelkasiga yuklashingiz kerak. Bobom kripteksni menga topshirdi. Ishonamanki, buni bejiz qilmagan. Juda soz. Sizdan kuchli iroda talab etiladi. Agar kripteks muvaffaqiyatli ochilsa, siz yanada jiddiyroq sinovlarga duch kelasiz. Nima uchun? Azizam, tasavvur qilib ko'ringa. Sizda Gralni ko'rsatuvchi xarita bor. Bu xaritani 100 yillardan beri izlashadi va u tarix g'ildiragini chappasiga aylantirib yuborishga qodir. Siz asl haqiqatni butun dunyoga oshkor qilishingiz mumkin. Haqiqatni esa hamma ham birday qabul qilavermaydi. Safi biroz ikkilanib turgach javob berdi. Buni yolg'iz o'zim hal qilmasam kerak. Tibing ajablanganicha qoshlarini chimirdi. Shundaymi? Unda kim hal qiladi? Ushbu sirni asrlar davomida saqlagan birodarlik. Priaratmi? Ishonqiramiz, dedi Tibing. Axir, birodarlik yo'q qilib tashlangan, aniqrog'i yo'lboshchisiz qolgan. Ehtimol, ularning safida josus paydo bo'lgandir. Shaxsan men to'satdan paydo bo'lib, birodarlik vakiliman deb o'zini tanishtirgan odamga ishonmagan bo'lardim. U holda nimani taklif qilasiz? So'radi Robert. Sizlarga ham yaxshi ma'lumki, Priorat bu sirni oshkor etish uchun qulay fursat poylagan. Shunday fursat keldi deb o'ylayapsizmi? Albatta. Hammasi ochiq-oydin ko'rinib turibdi-ku. Agar Priorat sirni ochmoqchi bo'lmaganida cherko unga hujum qilmas edi. Lekin ana bir rohib o'z maqsadlari haqida gapirib berganicha yo'q. E'tiroz bildirdi Safi. Uning maqsadi cherkovning maqsadi, dedi Tibing. Ya'ni sirni oshkor qiladigan hujjatlardan qutulish. Nebiyo xonim, Gralni qutqarish vazifasi Priaratning so'nggi istagi. Hujjatlarni e'lon qilishni ham o'z ichiga oladi. Lyu, Safiga juda katta mas'uliyat yuklab yubormayapsizmikan? Axir u Sangril hujjatlari haqida bir necha soat oldin eshitdi xolos. Tibing xursindi. Nebiyo xonim, sizga ta'ziya o'tkazayotgan bo'lsam, meni ma'zur tuting.
Uzr kesil qaror qabul qilish esa o'zingizga havola. Men Kriptex ochilgandan keyin nimalar sodir bo'lishi mumkinligi haqida ogohlantirib qo'ymoqchi edim. Janoblar, qat'iy ohangda dedi Safi. Siz Gralni topa olmaysiz. Gral sizni topadi degan edingiz. Gral meni bekordan bekorga topmagandir. Shunday ekan, vaqti kelganida nima qilish kerakligini o'zim bilaman. Hozir esa kelinglar, ish bilan shug'ullanaylik. 70-bob. Leytenant Kolli Villet saroyining keng mehmonxonasida turganicha kamindagi olovning so'nib borishini kuzatar edi. Kapitan Fash bir necha daqiqa oldin yetib keldi. Qo'shni xonada baqirib chaqirib odamlardan jipni zudlik bilan topishlarini talab qilyapti. Xudo biladi, bu jip qayerlarda ketyapti ekan. U Fashning buyrug'iga bo'ysunmay, ikkinchi marta ham Langdonni qo'ldan chiqarib yubordi. Yaxshiki, polda o'q izlari topildi. Uning harakatlarini oqlash uchun qandaydir asos bor. Fashning hozir g'azabi qaynagan payt. Hammasi joy-joyiga tushgach, baribir gap eshitishini Kolli bilib turibdi. Baxtiga qarshi, saroyda topilgan ashyoviy dalillar bu yerda nimalar sodir bo'lganiyu, kimlar ishtirok etganiga oydinlik kiritmaydi. Qora Audi soxta nomga ijaraga olingan ekan. To'lov amalga oshirilgan kredit kartasi ham soxta. Mashinadan topilgan barmoq izlari esa politsiya kartotekasida yo'q. Xonaga agentlardan biri xovliqqancha otilib kirdi. Kapitan Fashkani. Kolli hali ham olovga tikilib turardi. Telefonda gaplashyapti. Gaplashib bo'ldim. Baqirdi Fash xonaga kirar ekan. Nima bo'ldi? Biror narsa topdilaringmi? Boshqarmaga hozirgina Tyurix depozitar bankidan Andrey Bernay qo'ng'iroq qildi. Hisob berdagin. Siz bilan shaxsan gaplashmoqchi ekan. U o'z ko'rsatmalarini o'zgartirishga qaror qilibdi. Shunaqami? Pishqirdi Fash. Uning aytishicha, Nevio bilan Langdon bankda bir muddat bo'lishgan ekan. Buni o'zim ham fahmlagandim, dedi Fash. Nima uchun u avvaliga yolg'on gapirdi? Gap mana shunda. U faqat siz bilan gaplashar ekan. Bizga yordam ko'rsatishga tayyorligini aytdi. Xo'sh, nimaning evaziga? Bankni yangiliklarda ko'rsatmasligimiz evaziga. Aftidan professor bilan agent Nevio nimadir o'g'irlab ketishibdi. O'sha narsani ham topishga yordam berishimizni ham so'rayapti. Nima o'g'irlanibdi? Bunisini aytmadi. Oshxonadan yana bir agent Fashni chaqirdi. Kapitan, hozirgina Le Bourget aeroporti bilan bog'landim. Yangiliklar yomonga o'xshaydi. Tibing yarim soatcha oldin o'zining reaktiv samolyotida uchib ketibdi. Dispetcherlik xizmati vakili samolyot bortida kimlar bo'lgani va qaysi tomonga uchganini bilmasligini aytib, qasamlar ichdi. Uchish rejadan tashqari yuz bergan emish. Kichkinagina aeroport uchun buncha qonunbuzarlik ko'plik qiladi. Agar yaxshiroq bosim ko'rsatilsa, barcha savollarga javob olish mumkin bo'ladi. Leytenant Kolli, buyurdi Fash eshik tomonga yo'nalar ekan. Boshqa ilojim yo'qligi uchun ham sizni bu yerda bosh qilib qoldiryapman. Biror natijaga erishishga urinib ko'ring. 71-bob. Langdon tizzasidagi qutichani stol ustiga qo'ydi. Keyin esa qopqoq o'rtasidagi tirqishga ruchka tiqib, qadama tirgulni chiqardi. Mana o'sha sirli matn. Hech narsani tushunmayapman, Lyu. Bu qanaqa yozuv o'zi? Safi matnni ko'rgancha yo'q edi. Lekin Langdonning savoli uni hayratga soldi. Nahotki bobom timsoshunos ham aniqlay olmaydigan yozuv qo'llagan bo'lsa. Men avvaliga somiy til bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Endi esa bu fikrga shubham bor. Axir ilk somiy tillari nikudotdan foydalanishgan. Bu yozuv esa nikudotga o'xshamaydi.
Ehtimol, yana ham qadimiyroq yozuvdir. Taxmin qildi Tibing. Nekudot nima o'zi? So'radi Safi. Aksar zamonaviy somiy alifbolarda unli tovushlar mavjud emas. Ularning o'rniga nekudot, ya'ni kichkina nuqtalar va chiziqlar ishlatiladi. Ular undosh tovushlarning ostiga yoki ichiga qo'yiladi. Tarixiy nuqtai nazardan esa nekudot til qo'shimchasi hisoblanadi. Langdon haliyam matn ustida egilganicha o'tirar edi. Balki sefardik transliteratsiyadir. Tarixchi ortiq chidab tura olmadi. Qani, men bir ko'raychi? U qopqoqni qo'liga olib, sinchiklab tekshira boshladi. Uning nazarida matn juda qadimiy tilda yozilgan, masalan, rashi yoki qoplamali yahudiy yozuvida. Tan olishim kerak. Men biladigan yozuvlarning birortasiga ham o'xshamaydi. Langdon o'tirgan joyida bukchayib oldi. Robert, shunga o'xshash narsani ko'rganingizni aytuvdingiz-ku? Ha, qayerdadir ko'rganman. Liu, bu munozaraga qo'shilmaganidan Safi norozi edi. Jilla qursa, bobom yasagan qutichani ko'rsam bo'lar? Ha, albatta. Tibing qutichani uning oldiga surib qo'ydi. Britaniya Qirollik tarix jamiyati a'zosi va Garvardning atoqli olimi aniqlay olishmayapti-yu. Buni qaranglar-a, dedi Safi cho'zib. Darrov fahmlashim kerak edi. Tibing bilan Langdon bir-birakayiga bosh ko'tarib, ajablangan qo'yi Safiga qarashdi. Nimani oldiroq fahmlashingiz kerak edi? Safi yelka qisdi. Bobom aynan shu yozuvni tanlashini. Nima? Matnni o'qiy olasizmi? Xitob qildi Tibing. Muammosiz. Safi istehzo bilan kuldi. Bobom bu yozuvni menga 6 yoshligimda o'rgatgan. U chiroyli yashil ko'zlarini Tibingga qadadi. Siz toj taxtga yaqin odamsiz. Buni bilmasligingiz esa meni ajablantiryapti. Bo'ldi. Hammasi ravshan. Matnning tanish ko'ringani bejizga emas ekan. Langdon bir necha yil oldin Garvardning Folk muzeyiga Bill Gates taqdim etgan eksponatni ko'rishga borganini esladi. Muallifi Leonardo da Vinci bo'lgan 18 varaq qog'ozni Bill Gates naq 38 million 800 ming dollarga auksionda sotib olgandi. Qog'ozlar avvalgi egasi bo'lmish Lester gersigi sharafiga Lester kodeksi deb atalar, unda Da Vinci'ning astronomiya, me'morchilik, geologiya va gidrologiya bo'yicha nazariyalari qayd etilgan. Och qaymoq rang qog'ozga qizil siyoh bilan chiroyli husnxatda yozilgan bitiklarni Langdon avvaliga tushunmadi. Hatto birorta harfini ham. Qadimgi italyan tilida yozilganmikan deb o'ylasa, italyancha so'zlardan asar ham yo'q. Shunda eksponat yonida navachir qilayotgan ayol uning qo'liga kichkina ko'zgu tutdi. Mana bu bilan o'rnib ko'ring-chi, ser. Langdon ko'zguchani matnga tutdi. Buyuk daho g'oyalari bilan tanishishga bo'lgan ishtiyoqi kuchliligidan yozuvlarni ko'zgu aksida o'qish kerakligini unutib qo'ygan ekan. Leonardo da Vinci nima uchun bunday antiqa uslublar qo'llagani tarixchilar orasida hali hanuz bahs munozariga sabab bo'lib keladi. Balki shu tarzda ko'ngil xushlik qilgandir. Balki qaydlarni o'zidan boshqa hech kim o'qiy olmasligi, g'oyalarni boshqalar o'g'irlamasligi uchundir. Anig'ini hech kim bilmaydi. Safi tabassum qildi. Langdon gap nima haqida ekanligini tez tushunganidan u xursand edi. Mayli, bir nechta so'zlarni o'zim o'qib beraman. Matn ingliz tilida yozilgan. Tibing esa hali ham tushunib yetmadi.
Nimalar bo'lyapti o'zi? Ag'darilgan matn, dedi Langdon. Bizga ko'zguchi kerak. Yo'q, kerak emas. E'tiroz bildirdi Safi. O'siz ham eplay beraman. Qutichani chiroq yorug'iga olib keldi va qopqog'ining ichki tomonini ko'zdan kechira boshladi. Sonyer orqadan oldinga qarab yoza olmas. Shuning uchun oldiniga oddiy tartibda yozib, keyin esa qog'ozni ag'darar va harflarni qarama-qarshi yo'nalishda chiqarar edi. Aftidan bobosi matnni yog'ochi bo'lagida kuydirib chiqargan. Xuddi shu bo'lakchani dastgohda harflar yaqqol ko'rinmagunga qadar yupqalashtirgan. So'ng uni ag'darib, qutichi qopqog'ini yopishtirgan. Safining taxmini o'z tasdig'ini topdi. Matnni yorug'likka tutgan edi, pastda so'zlarning soyasi ko'rindi. O'qsa bo'ladi. Inglizchada ekan. Tomoq qirdi Tibing va uyalganidan nigohlarini olib qochdi. Mening ona tilim. 72-chi bob. Lengdonning fikru xayoli Jak Sonyer qutcha qopqog'iga yozib qoldirgan she'riy satrlarda edi. Safi qayerdandir qog'oz topib, matnni ko'chirib oldi. U yozishdan to'xtashi bilanoq Lengdon va Tibing ham stolga engashdi. Satrlar sirli tuyuldi. Xuddi kripteksni qanday ochishni aytib berishga va'da qilayotgandek. Lengdon shoshilmay o'qiy boshladi. Ko'hna dunyoni dono o'ram ochadi. Oilani bir uy ichra yig'ishga yordam beradi. Templierlar daxmasi bu kalit va etbosh haqiqatni go'yo nur kabi yoritgusi. Besh turoqli yamta yozilgan she'r. Matnni o'qiboq uning xayoliga kelgani shu bo'ldi. Yevropaning maxfiy jamiyatlari tarixini o'rganish jarayonida bu vazinga juda ko'p to'qnash kelgan edi. Qadimgi yunon shoiri arxeologdan tortib Shakespeare, Milton, Chaucer, Voltaire kabi dunyoning dongdor ijodkorlarigacha yam vaznini afzal ko'rishgan. Emishki, yam sirli xususiyatlarga ega va uning ildizi majusiylik e'tiqodining avvaliga borib taqalarmish. Demak, bu she'rda hayajonlanib so'z boshladi Tibing. Graal, Templierlar ordeni hamda Mariya Magdalinaning qurra bo'ylab sochilib ketgan oilasiga ishora bor. Xo'sh, yana nima yetishmayapti? Kalit so'z. Javob berdi Safi she'rdan ko'zini uzmay. Bizga donolik so'zining qadimiy muqobili kerak-ku o'xshaydi. Besh harfdan iborat so'z.